97. Qism. Namoz mustahablari. 1. Erkaklarning takbiri tahrima aytishda qo'llarini ko'ylak yengidan chiqarishlari. 2. Namoz o'qiyotganda esnoq yoki yo'tal kelsa, kuchi yetganicha qaytarish. Iloji boricha yo'talmaslikka harakat qilish. 3. Beixtiyor esnoq kelganida o'ng qo'l orqasi bilan og'izni berkitish. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam biron marta esnamaganlarini yodga olish. 4. Muqim kishining bomdod namozida Fotiha surasidan so'ng uzunroq, shom namozida qisqaroq, boshqa namozlarda o'rtacha suralarni o'qishi. 5. Sajdada barmoq oralarini zichlash. Boshni ikki qo'l orasiga, bosh barmoqni quloq to'g'risiga qo'yish. Qo'l barmoqlari uchini, oyoq panjalarini qiblaga qaratish. 6. Namozni yolg'iz o'qiganda rukularda, sajdalarda tasbihni 3 martadan ko'p, 5, 7, 9 yoki 11 marta aytish. 7. Qiyomda sajda o'rniga, rukuda oyoq barmoqlariga, sajdada burunga, qadada ko'krakka, salom berayotganda yelkaga qarash. 8. Namozda tavoze bilan o'zini xokisor tutib turish. Yuqorida sanalgan amallar namoz odoblari ham deyiladi. Ularga amal qilinsa, namoz yanada mukammal bo'ladi. Ziyovuddin Rahimning Namozda xushu kitobidan.